Sizda o'zi sevgi, mehr degan tushunchalar bormi? Ha? Yo'q sizda. Siz kesakka aylanib bo'lgansiz. O'sha psixolog haq so'zlarni aytgan. Er nimaga kerak? Вот sizdagi er hech kimga kerak emas. Ketaman onamikiga. Yaxshi, aytib ol. Ko'ramiz. Bo'pti. Ersiz как раз maza qilib yashayman. Лечение olaman asablarimga. Assalomu alaykum. NS Medical klinikasiga necha pul? 50 ming. Voy bu. Adasi, 50 ming kartamga tashlab oling tez. Iltimos desang, tashiyman. Iltimos. Assalomu alaykum. Asablarim adoyi tamom bo'lgan. Лечение olmoqchiman klinikalarda. Konsultatsiya necha pul? Asab asrang, 100 ming so'mdan boshlanadi. Voy, pullimi? Pulli bo'lgani uchun sifatli. Adasi, kartamga yana 100 ming tashlab yuboring. Iltimos, adajonisi desang, tashiyman. Iltimos, adajonisi. Menga qarang, bu yerda dam olib, maza qilib лечение olsa bo'ladimi? Bo'ladi. Pullimi, tekinmi? Pulli, lekin sifatli. Adajonisi, 600 ming kartamga tashlab yuboring. Sizni xafa qilganim uchun uzr desang, tashiyman. Sizni xafa qilganim uchun uzr. Sharoitlari zo'r ekan. Erimsiz qanaqa qilib uxlayman bitta o'zim? Qaytib kelar ekansan-u. Adasi, mani kechiring. Носки gimni yuvib qo'ysang, kechiraman. Voy, oldin ham yuvganman, hozir ham yuvaman, bering jonim o'zim. Osmonda qushlar uchganda.